Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Muhterem Sakine Tuz kanalımızın abunacıları. Sizler bilen yenge mutalanı başlayımız. Alemlerge rahmet peygamber kitabıdan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin şemailleri degen kısmı bilen bugün tanış çıkamız. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhumadan rivayet kılınadı. Abu Sufyan ibn Harb rivasite minge aytti. Men bilen Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin ortalarındaki sulh paytida jo'nab ketdim. Shamda ekanimda Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'den Iraqilga maktub olib kelindi. Uni Dihyatul Kalbi olib keldi. Uni Busroning boshlig'iga berdi. Busroning boshlig'i uni Iraqilga berdi. Iraqil, bu yerda o'sha nabiyman deyotgan odamning qavmidan biror kishi bormi? Dedi. Ha, deyishdi. Men bir to'p qurayshliklar bilan birga chaqirildim. Iraqilning oldiga kirdik. U bizni qarshisiga o'tkazdi va qay biringiz o'sha nabiyman deyotgan odamga nasab jihatidan yaqinsiz? Dedi. Abu Sufyan aytdi. Men dedim. Shunda meni uning oldiga o'tkazishdi. Sheriklarimni orqamda o'tkazishdi. Keyin tarjimonini chaqirdi va ularga ayt, men mana undan anavi o'zini nabiy deyotgan odam haqida so'rayman. Agar menga yolg'on gapirsa, yolg'on gapirganini aytinglar dedi. Allohga qasamki, agar meni yolg'onchi deyishlardan qo'rqmaganimda, albatta yolg'on gapirgan bo'lardim dedi Abu Sufyon. Keyin tarjimon orqali suhbat boshlandi. Iraqil: ichingizda uning nasabi qanday? Abu Sufyon: u ichimizda sohib nasabdir. Iraqil: uning ota bobolaridan podshoh bo'lganmi? Abu Sufyon: yo'q. Iraqil: bu gapni aytishdan oldin uni yolg'onchilikda ayblar edingizmi? Abu Sufyon: yo'q. Iraqil: uni odamlarning obro'liklari ergashyaptimi yoki nochorlarimi? Abu Sufyon: nochorlari. Iraqil: ular ko'paymoqdami yo ozaymoqdami? Abu Sufyon: ko'paymoqda. Iraqil: birortasi uning diniga kirganidan keyin norozi bo'lib dindan chiqyaptimi? Abu Sufyon: yo'q. Iraqil: unga qarshi jang qildinglarmi? Abu Sufyon: ha. Iraqil: unga qarshi jangingiz qanday bo'ldi? Abu Sufyon: goh unday, goh bunday. Ba'zan u bizni yengadi, ba'zan biz uni yengamiz. Iraqil: u xiyonat qiladimi? Abu Sufyon: yo'q, biz hozir u bilan sulh muddatidamiz. Nima qilishini bilmaymiz. Abu Sufyon ushbu gaplarni odamlarga aytayotib, Iraqil menga ushbu kalimadan boshqa gap qo'shishga imkon bermadi degan. Iraqil: bu gapni undan boshqa birortasi aytganmi? Abu Sufyon: yo'q, aytmagan. U tarjimoni orqali bunday dedi: men sendan uning nasabi haqida so'ragan edim. U ichingizda sohib nasabligini aytding. Nabiylar doimo o'z qavmining sohib nasabi bo'lib yuboriladilar. Uning ota bobolaridan podshoh bo'lganmi deb so'radim. yo'q deding. Agar ota bobolaridan podshoh o'tgani bo'lganda edi, ota bobolarining mulkini talab qilmoqda der edim. Unga odamlarning obro'liklari ergashdimi yoki nochorlarimi deb so'radim. nochorlari deding. Ana shundaylar nabiylarning ergashuvchilaridir. Shu gapni aytishidan oldin uni yolg'onchilikda ayblar edingizmi deb so'radim. yo'q deding. Demak bildimki, albatta u odamlarga yolg'on gapirmay yurib, Allohga yolg'on gapirishi aslo mumkin emas.
Birortasi uning diniga kirganidan keyin norozi bo'lib dindan chiqyaptimi deb so'radim. Yo'q deding. Iymon qalblarga yo'g'irilganda shunday bo'ladi. Ular ko'paymoqdami yo azaymoqdami deb so'radim. Ular ko'paymoqda deding. Iymonning ishi shunday kamolga yetadi. Unga qarshi jangingiz qanday bo'ldi deb so'radim. Goh unday, goh bunday. Ba'zan u bizni yengadi, ba'zan biz uni yengamiz deding. Rasullar shunday sinaladilar. So'ngra oqibat ularniki bo'ladi. U xiyonat qiladimi deb so'radim. Yo'q deding. Ana shunday, rasullar xiyonat qilmaydilar. Birov undan oldin bu gapni aytganmidi deb so'radim. Yo'q deding. Agar birov undan oldin bu gapni aytgan bo'lganida, o'zidan oldin aytilgan gapni aytmoqda der edim. So'ngra u Hiraqil, u sizlarni nimaga buyuradi deb so'radi. Bizni namozga, zakotga, silai rahimga va iffatga buyuradi dedim. Agar sen aytgan gap haq bo'lsa, albatta u nabiydir. Men uning chiqishini bilardim. Uning sizlardan ekanini o'ylamagan edim. Agar unga yetisha olganimda, u bilan uchrashishga urinar edim. Agar uning huzurida bo'lganimda, oyoqlarimni yuvar edim. Uning saltanati oyoqlarim ostiga ham yetib keladi, dedi. Keyin u Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning maktublarini olib keltirdi. Uni o'qidi. Qarasam, unda shunday deyilgan ekan. Bismillahir rahmanir rahim. Allohning rasuli Muhammaddan Rum podshohi Hiraqilga hidoyatga ergashganlarga salom bo'lsin. Ammo ba'd. Men seni islom da'vatiga chaqiraman. Musulmon bo'l, omon qolasan. Musulmon bo'l, Alloh ajringni ikki hissa qilib beradi. Agar yuz o'girib ketsang, arsilarning gunohi zimmanga bo'ladi. Ey ahli kitoblar, biz bilan sizning o'rtamizdagi barobar so'zga keling. Allohdan o'zgaga ibodat qilmaylik. Unga hech narsani sherik qilmaylik va Allohni qo'yib bir-birimizni rob qilib olmaylik degin. Shunda agar yuz o'girsalar, guvoh bo'linglar, biz albatta musulmonlarmiz deb aytinglar. U maktubni o'qib bo'lishi bilan huzurida ovozlar ko'tarilib, shovqin-suron ko'payib ketdi. Bizni chiqarishga buyurildi. Chiqib ketdik. Chiqqanimizdan keyin ashablarimga Ibn Abu Kabshaning ishi zo'rayib ketdi-ku, undan Banu Asfarning podshosi ham qo'rqmoqda dedim. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning ishlariga va u zotning zohir bo'lishlariga ishonchim komil bo'ldi. Oxiri Alloh qalbimga islomni jo qildi. Zuhriy aytadi. So'ngra Hiraqil Rumning ulug'larini chaqirib, bir uyga to'pladi va ey Rum ulug'lari, siz najotni abadul abad rushtu hidoyatni va mulkingiz sobit bo'lishini istaysizmi? Unda shu nabiyga bay'at qilasiz dedi. Shunda ular yovvoy eshaklardek o'zlarini eshiklarga urishdi. Eshiklar qulflog'liq edi. Ularni oldimga qaytarib kelinglar dedi va men haligi gaplarni sizlarning diningizda mustahkamligingizni sinab ko'rish uchun aytgan edim. Haqiqatan sizlarda o'zim istagan narsani ko'rdim dedi. Barchalari uning oyog'iga yiqildilar va undan rozi bo'ldilar. Buxoriy va Muslim rivoyat qilishgan. Jubayr ibn Mut'im radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam aytdilar: Mening ismlarim bor. Men Muhammadman, men Ahmadman, men Mohiyman. Alloh men ila kufrni mahf etadi. Men Hoshirman. Alloh oyoqlarim oldida odamlarni hashr etadi. Men Oqibman. Mendan keyin birorta payg'ambar kelmaydi. Va tahqiq Alloh u zotni Rauf va Rahim deb atagan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilishgan. Abu Muso Ash'ari radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bizga o'zlarini bir necha ismlar bilan nomlar edilar.
Men Muhammed men, Ahmed men, Muqaffi men, Haşir men, Nebiyyut Tevbe men, Nebiyyur Rahman men der ediler. Müslim rivayet kılgan. Abu Umama Dahili radiyallahu anhudan rivayet kılınadı. Amr ibn Abasa Sulami aytdi. Dahiliyetdeki peytimde adamlar zalolatda, ular modomiki butlarga ibodat qilishar ekan, hech narsaga erisha olishmaydi deb yurardim. Shunda Makkada bir kishi nimalarningdir xabarini berayotganini eshitdim. Lovunga minib uning oldiga bordim. Qarasam, qavmining azor berishga jur'atidan yashirinib yurgan Rasululloh sollallohu alayhi va sallam ekanlar. Payt poylab turib, Makkada u zotning oldilariga kirdim. Shunda men o zotga sen kimsan dedim. Men nabiyman dedilar. Nabiy nima dedim. Meni Alloh yubordi dedilar. Seni nima bilan yubordi dedim. Meni silai rahim, butlarni sindirish, Allohni yagona deb bilish, unga biror narsani sherik qilmaslik bilan yubordi dedilar. Men o zotga bunda sen bilan kim birga dedim. Hur va qul dedilar. U zotga iymon keltirganlardan Abu Bakr va Bilal o'sha kuni birga edi. Men senga ergashaman dedim. Bu kunda sen bunga qodir emassan. Holimni va odamlarning holini ko'rmayapsanmi? Sen hozir ahling huzuriga qayt. Mening ustun bo'lganimni eshitganingda huzurimga kel dedilar. Shunda ahlim huzuriga bordim. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam Madinaga keldilar. Men esa ahlimning oldida edim. Xabarlarni kuzatib turdim. U zot Madinaga kelganlarida odamlardan so'rar edim. Madinadan Yasrib ahlining bir guruh odamlari yonimga kelganida Madinaga kelgan anavi odam nima qildi dedim. Odamlar ergashishda u tomon shoshilishmoqda. Qavmi uni o'ldirmoqchi bo'lgan edi, lekin bunga qodir bo'lmadi deyishdi. Madinaga bordim, u zotning huzurlariga kirdim va "Ey Allohning rasuli, meni tanidingizmi?" dedim. "Ha, sen men bilan Makkada uchrashgansan," dedilar. "Xuddi shunday, ey Allohning nabiyi, menga Alloh sizga ta'lim bergan u ammo men bilmaydigan narsadan xabar bering. Menga namozdan xabar bering," dedim. U zot aytdilar: "Bomdod namozini o'qi. Keyin quyosh chiqib ko'tarilib bo'lgunicha namozdan tiyilib tur. Chunki u chiqayotgan paytda shaytonning kishoxi orasidan chiqadi. O'sha paytda kofirlar unga sajda qilishadi. So'ngra namoz o'qiyver, to soya nayzaga teng bo'lguncha namoz farishtalar tarafidan guvoh bo'lingan va hozir bo'lingandir. So'ngra namozdan tiyil, chunki u paytda jahannam qizdiriladi. Qachon soya qayta boshlasa, shunda namoz o'qiyver. Chunki namoz farishtalar tarafidan guvoh bo'lingan va hozir bo'lingandir. Bu to asrni o'qigunungchadir. So'ngra to quyosh botguncha namozdan tiyil, chunki u shaytonning ikki shoxi orasida botadi va o'sha paytda unga kofirlar sajda qiladi. Shunda men, ey Allohning nabiyi, tahoratchi, menga shundan gapiring dedim. Shunda u zot aytdilar: "Sizdan kim tahoratiga yaqinlashsa va og'zini chayib, burniga suv olib tozalasa, albatta uning yuzidagi, og'zidagi va burnidagi xatolari to'kiladi. So'ngra yuzini Alloh buyurganidek yuvsa, albatta yuzining xatolari soqollarining atrofidan suv bilan birga to'kiladi. So'ngra ikki qo'lini chig'anog'i bilan yuvsa, albatta ikki qo'lining xatolari barmoqlarining uchidan to'kiladi. So'ngra boshiga masx tortsa, albatta boshining xatolari sochlarining atrofidan suv bilan birga to'kiladi. So'ngra ikki oyog'ini to'pqlari bilan yuvsa, albatta oyoqlarining xatolari barmoqlarining uchidan suv bilan birga to'kiladi.
Şunda eğer oturup namaz oksa, Allah'a o zat münasip bulgen hamdu sana etse, o zatını uluğlasa ve kalbini Allah için hali kılsa, elbette o hatasıdan hüddü anası onu tukkan künüdük halge kaytadı. Amr ibn Abasa bu hadisini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin sahabesi Ebu Umama'ya eğitip verdi. Şunda Ebu Umama onge, ey Amr ibn Abasa, nimani deyayotganingga nazar sol, kishiga bir maqomda shu narsa beriladimi dedi. Amr unga aytdi, ey Abu Umama, batahqiq yoshim ulg'aydi, suyagim murtlashdi, ajalim yaqinlashdi. Mening Allohga va Rasulullohga yolg'on gapirishga hojatim yo'q. Agar Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan 1 2 3 marta deb to 7 gacha sanadi eshitmaganimda buni aslo aytmas edim. Lekin men uni bundan ham ko'p eshitganman. Muslim rivoyat qilgan. Olamlarga rahmat payg'ambar kitobidan. Olamlarga rahmat payg'ambar kitobidan.